Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kishini shunday deb duo qilayotganligini eshitdilar. Allohumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antalloh la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tomi qopda uylarda. Inshaalloh. Yashash qayda bo'lyapti hozir? Yashash sharoitimiz mana shu yerda bola chaqamni yotib turibdi. Bola chaqamni shu yerda yotyapsizlar. Inshaalloh. Alloh taolo yordam bersin inshaalloh. Yaxshi insonlar ko'p. Alloh nasib qilsa bo'lsa tomini ham Alloh nasib qilsa yopib boramiz. Mana bu opalarimiz bola chaqasi bilan shunday bir so'rida yashayotganini guvohi bo'lyapmiz. Oldin video chiqargan edik. Mana enamiz murojaatlari bilan alhamdulillah sizda sahih insonlar tarafidan shu darajaga yetdi. Hozir taxtalar bor inshaalloh. Taxtalar bor. Shu tunika, shu narsalarga hozir pul to'xtab qolgan. Hurmatli jamoat, shu videoni ham befarq bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Bu yerda mana opamiz, ya'ni qari onamiz murojaatlarni eshitgansizlar oldingi videoda. Alhamdulillah sizlar tomonidan yig'ilgan pullarga shu taxtalari, ya'ni devorlari, qisqasi mana bu eshiklari, romlari bor, bir ikkita xonaniki. Men sizlardan so'ramoqchi bo'lganim shu tomlarini bitirish kerak. Hozir tunika olish kerak. Shu narsalarga mablag' yo'qligidan mana shunday holatda qolib qol. So'rida, ya'ni bitmagan uy ichida yashash yo'q. Agarda shularga Alloh uchun yordam beraman deganlar bo'lsa, mana 704 bilan 79 74 79 telefon nomerimiz, ya'ni 557 bilan 05 06 06 telefon nomerlari telefon qilsanglar bo'ladi. Alloh uchun hech qaysi musulmon uysiz qolmasin. Hech qaysi musulmon uyim deb, yo otam deb, yo onam deb yig'lamasin. Bugun bularni g'ami sovuq tushyapti, ko'ryapsizlar. Bola chaqasi ko'p. Eshikda yotishligi, ertaga yomg'ir sochin bo'lsa bu uy bitmay qolsa iloji yo'q, unikida, bunikida yashashga to'g'ri keladi. Kelinglar, jamoatimiz, xalqimiz, sahih insonlar juda ko'p. Oz-oz bo'lsa ham yig'ilib shu yerda tomini yoptirib bersak, inshaalloh juda zo'r bo'ladi. Bilyapsizlar, sizlar yaxshi insonlar tarafidan mana 3ta uy qurilyapti. Birinchi uy bo'lsa, keyin hali yetim qizlarniki va yana bitta yetim bolalar uylari qurilyapti. Alloh ajillasin. Hozir mana ko'ryapsizlar, bu uy bitmay qolgan. Buni oldin video qilgan edik. Bola chaqasi bilan mana bitmagan uyda yashayapti. Bilasizlar, bugungi kunda juda sovuq tushdi, sovuq holatlar. Shunga inshaalloh Alloh uchun shu videoga befarq bo'lmaymiz degan umiddaman. Tezroq hech bo'lmasa bitta xonasini bo'lsa ham bitirib bersak juda yaxshi bo'ladi. Alloh azza va jallaning Asmol Husno go'zal ismlaridan Al-Ahad ismini bugun dars qilgan bo'lamiz. Alloh taoloning bu ismi Qur'onda ham sunnatda ham vorid bo'lgan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad, lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuvan ahad. Mana hammamiz bilgan Ixlos surasida Alloh taolo aytibdi, qul huvallohu ahad. Quraysh mushriklari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga kelib, Robbisini, o'zining Robbisini qanday zot ekanligini sifatlab berishini talab qilishdi. Shunda Alloh taolo mana shu surani nozil qildi. Ayting, ey Muhammad alayhisalom, u Alloh ahaddir. Ya'ni yakkadir, yagonadir. Mana endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan Ibn Moja rivoyat qilgan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhuning rivoyatida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kishini shunday deb duo qilayotganligini eshitdilar. Allohumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antalloh la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad. Mana shunday deb duo qilayotganligini eshitdi. Parvardigor, men albatta sendan o'zga iloh yo'q. Sen tug'magan va tug'ilmagan hamda hech kim senga teng bo'lmagan al-ahad as-samad ekanligingga guvohlik beraman. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, jonim uni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, mana shu duo qilayotgan odam Allohning eng buyuk ismi bilan so'radiki, agar u ism bilan duo qilinsa, Alloh ijobat qiladi. Agar u ism bilan so'ralsa, Alloh albatta ato qiladi dedi. Al-ahadus samad. Qul huvallohu ahad,
Allohu Samad. Demek Alloh taolaning Al Ahad ismi kitobda ham vorid bo'lgan, sunnatda ham vorid bo'lgan. Mana endi Alloh taolaning Ismul Azami. Eng büyük ismi. U shunday bir ismki, u ismni o'rtaga qo'yib Allohga duo qilinar ekan, albatta ijobat bo'ladi. U ismni o'rtaga qo'yib so'ralar ekan, albatta Alloh taolo ato qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana bu ismi Alloh taolaning eng Ismul Azami deb tayinlab bizga belgilamaganlar. Toki musulmonlar Alloh taolaning hamma ismlarini o'qisin, o'rgansin, yaxshi ko'rsin va ular bilan duo qilsin. Endi Alloh taolaning Ismul Azami, eng büyük ismi qaysi ism deganda turli fikrlarni aytishgan. Kimdir Ar-Rahman ismi eng Ismul Azam deyishgan. Kimdir Alloh Ismul Azam degan. Lekin bitta fikrga ittifoq qilinmagan. Mana shu turli fikrlarning xulosasi shuki, siz muayyan holatingizda Alloh taolaning ismlaridan qaysini sizga muhtojroq bo'ladigan bo'lsangiz, shu siz uchun Ismul Azam bo'ladi. Agar siz faqir, kambag'al bo'lsangiz, Alloh taolaning Al-G'ani ismi, behojat, boy ma'nodagi ismi sizga mana shu Ismul Azam bo'ladi. Agar siz zaif, nochor bo'lib turgan bo'lsangiz, Alloh taolaning Al-Qodir ismi siz uchun Ismul Azam bo'ladi. Agar adashgan bo'lsangiz, Al-Hadi, to'g'ri yo'lga boshlovchi ismi, Al-Hadi ismi siz uchun eng ismi ulug' ism bo'ladi. Demak, gohida At-Tawwab ismi, gohida Al-Mughni ismi, gohida An-Nasir ismi siz uchun Ismul Azam bo'ladi. Xulosa, ustingizga kelgan har bitta holatda siz uchun zarur bo'lgan shu ism Ismul Azam bo'ladi. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Alloh taoloning go'zal ismlari bor, bas unga ular ila duo qilinglar. Ana shu ismlar bilan Alloh taoloni chorlanglar. Kasalmisiz? Ash-Shafi ismi sizga Ismul Azam. Yordam kerakmi? An-Nasir ismi sizga Ismul Azam. Mustormisiz? Al-Mujib ismi bilan Allohga duo qiling. Muayyan holatda muayyan ism siz uchun Ismul Azam bo'ladi. Alloh azza va jallaning sodiq mo'min bandasi Robbisiga itoatli bo'ladi. Mahluqotlar bilan qilayotgan muomalasida kamtar bo'ladi. Kibrli bo'lmaydi. Musulmon odam faqat masjidga kirganda, jamoat namoziga turganda ila Robbisi bilan muloqot qilib, boshqa payt o'z holicha qolmaydi. Musulmon odam doimiy suratda Robbisi bilan muomalada aloqada bo'ladi. Robbisiga murojaat qiladi, yordam so'raydi, istig'for aytadi, tavakkul qiladi, Robbisiga bo'lgan muhabbatini izhor qilib turadi. Mo'min banda Robbisini oldida o'zini hokisor tutadi, o'zini xor biladi. Mana shu fe'li uchun Alloh uni aziz mukarram qiladi. Mo'min o'zini hokisor tutadi Robbisini huzurida. Chunki sizda nima bor? Sizni boshqalardan baland qilib turgan. Ilmingiz bormi? Pulingiz bormi? Mansabingiz bormi? Quvvatingiz bormi? Chiroyingiz bormi? Ovozingiz bormi odamlarga yoqimli? Bularni hammasi Allohdan. Bularni hammasi Allohdan. Agar Alloh olib qo'yishini xohlasa, bir lahza ham ko'plik qiladi. Shuning uchun qanchalar o'zingizni xor tutasiz, qanchalar Alloh taolaning fazli deb bilasiz, kam tar turasiz, Alloh shu ne'matini ziyoda qilaveradi. Chunki Robbimiz aytgan, la in shakartum la azidannakum. Bergan ne'matlarimni shukrini ado qilsanglar, yana ham ziyoda qilib beraman deydi. Va la in kafartum, agar monkorlik qilsanglar, shukr keltirmasanglar, isyon qilsanglar, inna azabi la shadid. Meni azobim qattiq. Shuning uchun ihson qildingizmi? Kekkaymang, yana ham hokisoroq turing, chunki Alloh sizga shu ishni imkoniyatini berdi. Alloh pul berdi, qalbingizga muhabbatini soldi, qo'lingiz yengil chiqarib berdi cho'ntagingizdan. O'shini qila olmayotganlar ham bor. Bergisi keladi, bera olmaydi. Qanchalar kamtar bo'lasiz, qanchalar o'zingizni hokisor tutasiz Allohning huzurida, Alloh sizni shunchalar ko'taradi. Qoida. O'zingni Allohning oldida qanchalar xor bilsang, hokisor tutsang, Alloh seni shunchalar ko'taradi. Izzatingni ziyoda qiladi, hikmat ato qiladi, quvvatli qiladi. O'zingni uning huzurida qanchalar past tutsang,
seni şaningni shunchalar yükseltiradi. Firavun ana robbukumul a'la dedi. Men sizlarning eng oliy robbilarman dedi. Oqibat nima bo'ldi? Dengizdagida qoldi. Mo'min banda o'zini Allohning huzurida past tutgani bilan, xor his qilishligi bilan o'zini aziz deb biladi. Chunki Alloh aziz qilsin, sizni hech kim xor qila olmaydi. Chunki insonni dunyoga kelishi, yaralishidagi maqsad, g'oya qulchilik. Astag'du billah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Rabbimiz Subhanahu ve Teala yaptı. Men cin ve insan taifasını menge ibadat kılıçlığı için yarattım. Menge kul buluşluğu için yarattım. Maksat şu. Demek insanın işi ubudiyet, kulçilik. Allah'ın işi ise rububiyet, terbiye kılıç. Siz Allah'ı kul bulasız. Başınıza gelsiz, Allah'ın hükümünde durasız, Allah sizi hem yok izi terbiyeliydi. Ahlakı izi, cesat izi, aile izi. Ne mebat terbiyeye muhtaç bugün? Islah kılınışlıkya muhtaç bugün ne mezbar? Rızk izi var mı? Bala izi terbiyesi var mı? Ailedeki halat var mı? Hemen Allah da Allah torla koyadı. Fakat siz Allah'ın kulçuluğunu ona da becerin. Bana ettik insan Rabbisini aldı da özünü kemter tutadı. Haksar boladı. Kibirge birilmiydi. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bana hadis kudusuyla şunu dediydi. Al-kibriya uriday vel-azamatu izari femen naza'ani vahide minhuma kazaftuhu finnar. Kibriya menin ridayim. Azamat menin izarım. Mana shu ikkalasidan qaysi birini biroq men bilan tolassa, men unga xorlik libosini kiygizaman. Firavn ilohman dedi, Alloh taolo xor qildi. Qorun innama utituha ala ilmin indi dedi. Eng katta boy, yer yuzida yashab o'tgan boylar eng kattasi. Bu moli dunyoda hammasini o'zimdagi ilm tufayli qo'lga kiritdim. O'zim bu pulni topdim dedi. Alloh taolo yerga yuttirib yubordi. Birini suv tagiga bostirdi, bittasi yerga yuttirib yubordi. Shuning uchun mo'minning ishi qulchilik, kamtarlik. Har qancha gunohingiz ko'p bo'lmasin, agar Alloh xohlasa kechiradi. Alloh shunday bir karim zot. Alloh taolo aytadi: "Ya ibn Adama, law balagat zunubuka anana as-sama, thumma astaghfartani, thumma astaghfartani, ghafartu laka wa la ubali." Ey odam bolasi, gunohlaring ko'payib osmongacha yetib borsa ham mendan istiğfar sorasen, seni mağfirat kılaman, parva kımayman. Muhumu istiğfar sora. 70 yekirdiğimi, taşıyapsan yeni günahlardı. 80 yekir namaz başlayapsan mı? Muhummaz. Muhumu, gargara, mana bu yerge kegünge kadar, acel közünge körüngünge kadar, tövbe kıl, eğer yer kabuğunu günah bulan toldurup taşıyken bu senem, şirk keltirmezden menge kegen bu sen keçiremen deyipti. Tövbe kılıçlı ki hiç kaçan keç bu miydi? Fakat yine gara-gara kep koyan payda keçip oladı. Ya adam balası, eğer sen huzurumge yer kabuğu tola günah bulan kesen o, ama menge şirk keltirmegen bol sen. Seni aldığınge yer kabuğu tola mağfirat bulan kelemen. Körün, eğer zarra miqdarı şey kibir bola duyan bolsa, kalbizde bu kibir sizi uzaklaştırıp oladı. Kulçilik bilen kibir birbirine kirişmeydi yanlarsa. Mesela bir çini süt durupdu. Çünkü bir piyala su koysuz, süt yamanlarsa yalanıp kalmaydı. Yakımlı içimli bu kadar içi orasız. Süt bilen su tabiatı birbirine koşuladı, birbirine düşüladı. Enana şu bir çini sütge bir piyala nefti koysuz mu oladı? Tamam, şimdi süt içi bu miydi? Çünkü süt bilen nefti tabiatı birbirine doğru kemiydi. Hüddü çünkü hoşu geldik. Allah'ın kulçiliği hakiki boyan mumun bende de kibir degen nasıl bu miydi? Çünkü kibir bilen kulçilik birbirine düşmüydü yanlarsa. Rabbisi ki kibir kimiydi mumun ve mumunlar ki hem kibir kimiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler لَوْ لَمْ تُذْنِبُوا لَحِفْتُ عَلَيْكُمْ مَا هُوَ اَكْبَرُ Sizi
hokisorlikka, tavbaga, uyalishga olib boradigan gunoh sizi kibirga olib borib qo'yadigan taatdan afzalroq. Qaytarib aytaman. Sizi kibirga, kekkayishlikka olib ketib qoladigan taat ibodatdan ko'ra sizi hokisorlikka, tavbaga, uyalishga olib boradigan gunoh yaxshiroq. Qilayotgan ibodatingiz, taqvoyingiz kibrga olib bordimi? Bu yomon amal. Endi qilib qo'ygan gunohingizdan xijolat bo'lib, uyalib, istig'for aytib, hokisor bo'lib tavba qilyapsizmi? Shu holat yaxshiroq. Shu gunoh yaxshiroq bundan. Ya'ni kechasi bilan uxlamasdan namoz o'qidingiz, ertaman kelib turib 200 rakat namoz o'qidim kechasi, tahajjud o'qidim deb kekkayib qo'ydingiz. Bu yaxshimi? Yoki tahajjud namozi o'qiyman deb niyat qilib uxlab qoldingiz, ertaman turib xijolat bo'lyapsiz. Alloh o'zing kechirgan. Nazr qiluvdim, niyat qiluvdim, amal yoshiramadim. Tushunarlimi? Payg'ambarimiz aytadilar: "Lavlam tuznibu lahiftu alaykum ma huwa akbar." Agar gunoh qilmay qo'ysanglar, sizlarning ustingizlarda ana shu ishlardan ko'ra kattaroq ishdan qo'rqaman. Agar gunoh qilmay qo'ysanglar, sizlarning ustingizlarda shundan ko'ra kattaroq narsadan qo'rqaman. Nima u? Inson gunoh qiladi, tavba qiladi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Kullu ibn adama xato'un va xayrul xato'ina tawwabun." Odam bolasini hammasi gunoh qiladi. Gunoh qilmaydigan odam yo'q. Kattadir, kichikdir, bilib bilmasdan qiladi gunohni. Endi shu gunoh qiladiganlarning eng yaxshisi tavba qiluvchisi. Endi payg'ambarimiz aytibdilar, agar gunoh qilmay qo'ysanglar, shu holatlardan ko'ra kattaroq xatarli bo'lgan narsadan qo'rqaman. Nima u? Al-ujb. O'zingizlarga o'zingizlar baho berishni boshlaysizlar. Umuman birovga qaramayman, ko'zimni yerda olib yuraman doim. Men umuman g'ibat qilmayman. Men umuman gunoh ma'siyatlarga aralashmayman. Inson gunoh qilmay qo'yib, kibrga ketganidan ko'ra gunohni qilib bilib-bilmasdan tavba qilgani yaxshi ekan. Tushunarlimi? Ha, o'zlari qaraqa bo'lib turaman. U ham sendaqa odami. Kim aytdi u senga farishta deb? U ham odam bolasi, rasulat deyaptilar, odam bolasi bor, xato qiladi. Bilib qiladi, bilmay qiladi, jahl usta qiladi, achchiq usta qilib yuboradi. Uni sirozi domlaligini pesh qilma. Agar sen o'zing gunoh qilmaydigan bo'lganingda shunada sen yarasharmidi? Eng yomoni bunoq odamni gapi emas. Eng yomoni bunoq odamni gapiga xaridorni borligi. O'chir uningni. Nima, o'zingda yo'qmi onasi? Ha? O'zingda yo'qmi? Tinmay so'kinasan, bu jahl subita so'yibordi. Odam bolasi deb qo'yaylik, xato qiladi, tavba qilyaptimi, demak yaxshi odam. Al-ahad so'zi arab tilidagi al-vahid so'zidan ishtihoq qilingan, yasalgan, chiqarib olingan. Al-vahid degani sanoqning boshlanishi. Al-vahid ya'ni bir, undan keyin 2 3 degan ma'no. Al-ahad esa ana shu sanoqni yo'q qilishlik uchun. Ahad ya'ni yagona degani. Bitta desiz, keyin 2ta, 3ta bo'ladi. Al-vahidning ma'nosi shu: 1, 2, 3. Endi al-ahad deyilsa yagona degani bo'ladi. Ayting, u Alloh yagonadir desak to'g'ri bo'ladi. Masalan, ma jaa ahadun deyilsa hech kim kelmadi degani. Demak, nafi uchun. Endi al-vahid esa isbot uchun. Jaa vahidun minal qavm. Qavmdan bittasiyla keldi. Demak, isbot uchun vahid ishlatiladi, nafi uchun ahad ishlatiladi. Oradagi farq al-vahid degani, ya'ni vahid degani qancha adad ma'nosida ishlatilsa, ahad esa nav ma'nosida, so'z. Alloh taolo mana hal ta'lamu lahu samiyya deydi Qur'onda. Alloh taolo uchun bironta bir tengni bilurmisiz? Endi Alloh haqida siz qanaqa tasavvurga bormang, qanaqa deb fikr qilmang Alloh haqida, Alloh siz o'ylaganda ham emas. Laysa kamithlihi shay'un. Allohga o'xshash biror narsa yo'q. Al-ahadning ma'nolaridan. Hamma narsada Allohga muhtoj bo'ladi. Alloh esa hech narsaga muhtoj emas. Koinotdagi har bitta narsa Allohga muhtoj bo'ladi. Alloh esa hech kimga va hech narsaga muhtoj emas. Mana bir joyda bo'lishlik ham muhtojlik. Zamonga va makonga bo'lgan muhtojlik. Biz o'shda masjidda o'tiribmiz. Hozir o'tiribmiz. Demak, hozir bu vaqt,
O'sh masjid bu makon. Zamon va makonga muhtoj bo'lishlik mahluqlarning sifati. Endi biz Allohni qayerda deymiz desa, biz aytamizki, Alloh zamon va makonga muhtoj emas. Chunki zamon bilan makonga muhtoj bo'lish yana qaytarib aytamiz, mahluqlarning sifati osmonda, yerda deb bo'lmaydi. Osmon, yer yaralmay turib ham Alloh bormidi? Osmonda desiz Allohni, ha xo'p. Osmon yo'qligida ham Alloh bormidi? Osmon yo'qligida ham, yer yo'qligida ham Alloh bormidi? Qayerda edi unda? Ana, o'sha qayer degan narsani zamon bilan makonda Alloh yaratdi. Demek Alloh zamon bilan makon yo'qligida ham bormidi? Demek Allohga zamon bilan makon kerak emas. Qur'onda Alloh taolo bandalarini ibad degan, abid degan. İki xil so'z. Ibad, abid, bandalar. Mana shu Qur'onda kelgan ibad va abid so'zlarining ma'nosi. Ibad degani shukrning bandalari, abid qahrning bandalari. Qur'onda 3-4 o'rinda abid degan Alloh, qahr bandalari. 17 o'rinda ibad degan shukrning bandalari. Banda musulmon bo'lsin, kofir bo'lsin, fojir bo'lsin, fosil bo'lsin, baribir Allohning quli. Kofir bo'lsa ham, mushrik bo'lsa ham Allohning bandasi, quli. Chunki tirik bo'lib turishi Allohga bog'liq. Yuragi to'xtab qolsin. Tamam, qo'lidagi milliardlagan pullari boshqalarning qo'liga o'tadi. O'ldi, o'chdi, yo'q oldi. Tog'imi, kofirimi, mutakabbirmi, bari majburiy suratda Allohning hukmiga bo'yinsungan. Majburiy bo'yinsungan bandalar qahr bandalari deyiladi. Bular abid deyiladi. Alloh taolo nafas olasan dedi, shu hukmiga majburan bo'yinsunadi. Alloh taolo uxlaysan dedi, majbur uxlaydi. Alloh taolo yeysan deb buyurib qo'ygan shu hukmiga majbur bo'yinsunadi. Ixtiyorisiz, majburiy bo'yinsundirgan bandalar qahr bandalari deyiladi. Abid deyiladi. Siz xohlang, xohlamang Allohning hukmiga bo'yinsungansiz. Jamiyatda har qancha martabangiz katta bo'lmasin, har qancha mansabingiz ulug' bo'lmasin, har qancha pulingiz katta bo'lmasin, aqlingizni yo'qotdingiz. Endi jamiyatda bir tinlik odam bo'lmay qolasiz. Odamlar orasidagi hurmatingiz, maqomingiz, oyoq qo'lingizni ishlab turishi, aqlingizni ishlab turishiga bog'liq. Alloh olib qo'ysin. Alloh olib qo'ysin, nima qila olasiz? Shuning uchun inson falon bo'lmasin, baribir Allohning quli. Qahr bandasi, majburan bo'yinsundirilgan. Demek Alloh taoloni qahriga, hukmiga majburan bo'yinsundirgan bandalar abid deyiladi. Qahr bandalari. Endi shukr bandalari, ibad qanaqa bo'ladi? Mu'minlar. Mu'min kishi esa Robbisini taniydi. Yaxshi ko'radi. Unga iqbol qiladi. Itoatda turadi ixtiyori bilan. Mana shu amallari bilan Allohga yaqin bo'ladi. Mu'min ham Allohning quli, bandasi, ammo anovi fojir, fosiqlardan farqi bor. U shukr bandasi. Qohran, majburan bo'yinsundirilgan bandalar abid deyiladi. Qur'onda abid so'zi mana 3 marta zikr qilingan deb aytdik. Astagfirullah. Va ma robbuka bidollamin lil abid. Parvardigoringiz bandalarga zulm qiluvchi emas. Qarang, abid Allohga ixtiyori bilan bo'yinsunmagan kofir fojirlar. Endi ularga balo kelgan paytda Alloh aytayapti: "Men abidlarga, qahron bo'yinsunilgan, majbur bo'yinsunilgan bandalarga zulm qiluvchi emasman. Ustiga balo kelgan bo'lsa o'zlari so'rashib oldi." Va ma ana bidollamin lil abid, Qof surasida. Va men bandalarga zulm qilguvchi ham emasdirman. 3-chi oyat. Va annalloh laysa bidollamin lil abid. Zero Alloh hargiz bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Qarang, ibad emas, abidga. Ibad bu mu'minlar, ixtiyori bilan Allohga bo'ysunib Allohning qulchiligida turganlar, ibad. Endi zulm qilmayman deganda Alloh taolo ibadlarga emas, abidlarga deyapti. Shukr bilan bo'ysungan bandalar esa al-ibad deyiladi. Ibad va abid. Qur'onda ibad so'zi 17 ta oyatda zikr qilingan. Ba'zilarini o'qib beraman. Alloh taolo aytadi: "Inna ibadi laysa laka alayhim sultonun."
Bana iblis aleyhi lana cennetten kovuldu. Kıyamet geçiyor ölmezdeki Allah'tan izin de aldı. Ve şu adam ne deyip durup cennetten kovuldun mu? Ben bana şu adamın zürriyatlarını hemen adaştıramam de gene de Allah etti. Benim bandalarım üstüde ise sen için hiç kandı saltanat hükümranlığı olmaz. İnne ibadi benim bandalarım deyipti. Estağfirullah. Ve izâ sâleke ibâdî annî fe innî qarîb. Ey Muhammed Aleyhisselam, eğer men hakkımda bandalarım men sizden soruşsa, men onları yakınlıyım aytin. Meni bandalarım deyipti. Nabbi ibâdî annî anal gafurur rahîm. Haber verin ey Muhammed Aleyhisselam, bandalarımga albatta men gafurur rahîm ekenliyimle. İbâdî. Ve kulli ibâdî yekûlû lâtihî ahsan. Başka ayette, اَنَّ الْاَرْضَ يَرِثُهَا اَيْبَادِيَ الصَّالِحُونَ Elbette yerini benim salih bandalarım varisleri buluşadı. 17 ayet var buradalar. Demek ibad degeni Allah da Allah'ını şükür bandaları, ihtiyarı bulan boyunsunge mumun bandaları, abid Allah da Allah'ın kahran boyunsundurluyan bandaları. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدِقًا وَعَدْلًا Parvardigoringizning so'zlari sidqu adolatda komil bo'ldi. Qur'on ichidagi hamma narsa ikkiga bo'linadi. Amr va nahiy va xabar. Buyruq va qaytariq bitta narsa, amr va nahiy ikkinchisi xabarlar. Alloh taolo bizga buyruqni qaytardi va bizga xabar berdi. Allohning buyrug'i adolatli, xabari rost. Adolatli buyruq, rost xabar. Alloh taolo siz bilan bizga aytayapti ki, ey bandalar, sizlardan sodiqlik, rostgo'ylik, mendan adolat. Mana shu odam rostgo'y odam deyilsa, biz faqatgina yolg'on gapirmaydigan odamni tushunamiz. Sodiq, rostgo'y odam desa, biz faqatgina gapiradigan gapini tushunamiz. Hech qachon yolg'on gapirmaydi. Lekin chuqurroq qaraydigan bo'lsak, rostgo'ylik bundan ko'ra kattaroq narsa. Haqiqiy rostgo'y odam kim? Yolg'on ham gapirmaydi va gapirgan gapiga ish to'g'ri keladi. Gapirgan gapi bilan qilayotgan ishi bir bo'lsa, shu odamda biz haqiqiy, rostgo'y, sodiq odam deb aytamiz. Haqiqiy sodiq kishi kim? So'zi va ishi bir xil bo'lgan odam. Mana shu inson sodiq inson bo'ladi. Anbiyolar qanaqa odam edi? Ular haqiqiy sodiq insonlar bo'lishgan. Gapirgan gapi qilayotgan ishiga to'g'ri kelgan. Munofiqlarchi? Sözü başka, lekin işi başka adamlar. Ey bandalarım, sizlerden rozgöylik, menden ise adalet. Bana şu cahada bitti bir fikirde ayet veriş gerek. Müslümanlar, hazır karasız, dünyavi fanlarda, dünya işlerde, ilim fan tarakkiyatı da orkara kop geçişti. Sebep ne mi? Sebep ne mi? Ana şu dünya maydanında muvaffakiyetge eriştiği için, İnsanlar qanaqa sabab qilishlari kerak bo'lsa, shu sababda kim yaxshiroq qilsa, Alloh shunga muvaffaqiyatni beradi. Chunki Alloh odil zot. Musulmon bo'lmagan xalqlar dunyo ishlarida yuksalishlik uchun qilish kerak bo'lgan sababda hammadan zo'r qildi, shuning uchun o'tib ketdi ular. Musulmonlar shu sababni qilmadi, orqada qolib ketdik. Tariximizni o'qinglar. Ana shu dunyo ishlarida ham, dunyo fanlarida ham yükselişlikke sebep oladigan işini biz ata babalarımız Müslümanlar kıyanı da Beruni çıktı, Termizi çıktı, İbn Sina çıktı, başka büyükler çıktı. Şunu yapsın mı? Allah adil zat. Sebepte kim zor kısa Allah şunun neticeni beri oradı. O Müslüman mı, kafir mi farkı yok. Biz sebepte zor kıptırıp Allah'a dua kılışımız gerekirdi. Şimdi biz sebepte kımayı koyduk fakat dua kılı yapız. Kafirler dua kılıçtı bilmiydi. Allah'a imanı yok. Lekin sebepte zor kılıyordu. Şunun için onlar aldı da türüptü. Yani katavet hemen. Dünya işleri de terakki tapışlık için, rivajlanışlık için, özüş için kanaka sebepte kılıç gereği olsa şu sebepte kim zor kısa Allah şunge beri oradı. Kafir olsa ya Müslüman olsa ya. Biz dua kılıçta üddere yapız ama sebebini anavladık hıkıma yapız. Şunun için dünya ilmlerde ulanma kılıçta bizden ozup geçişti.
Şunun için Allah Teala deyipti, ey bendelerim, sizlerden rozgoylik, menden adalet. Taraqqi topishning niyatlarida rostmisizlar? Gapirayotgan gapinglar bilan niyatlar bir xilmi? Gapirayotgan gapinglar niyatlar bir bo'lgandan keyin qilgan ishingiz shunga to'g'ri keladimi? Rostgo'y bo'linglar, sodiq bo'linglar, mendan adolat men beraman deyapti. Kofirlarni yuksaltirgan Alloh taolo mu'minlarni yuksaltirmaydimi? Yuksaltiradi, faqat mu'minlar sababini qilmay qo'ydi-da. Mana hunar egalari bor. Qo'linglarda shogirdlar bor. Buni aytganmiz avval, qaytaramiz. Va yosh yigitlar bor, ustalar bilan ishlayotgan shogird, hunar o'rganyapti. Xoh ilm o'rganayotgan shogird bo'lsin, xoh hunar o'rganayotgan shogird bo'lsin, diqqat qilib eshitib olinglar. Alloh adil zot. Siz 4 yil svarshida qo'lida shogird bo'lib yurdingiz. Niyatingiz to'g'ri, so'zingizga to'g'ri keladi, qilgan ishingiz ham svarshilikda ishi. 4 yil yurdingiz. Alloh sizga shu hunarni beradi. Çünkü Allah aytibdi, sizlardan sodiqlik mendan adolat. 4 yil yurganingizdan keyin hunar yo'qadi-da. Ustoz qilgan hamma hunarni qila olasiz. Shu bilan baraka topdim deb o'ylaysizmi? Yo, yana bitta narsa qoldi. Mana shu ustani yoki ustozni roziligi qoldi. Siz 4 yil umringizni berib, 4 yil umringizni shu temirda orqasida chang yutib temir ko'tarib yuruvdingiz, sodiq bo'ldingiz niyatingizda va fe'lingizda Alloh hunarni yuqtirdi, hunarli bo'ldingiz. Endi baraka topishligingiz ustozingizni yoki ustozingiz sizdan rozi bo'lishligiga bog'liq. O'shuning uchun birim ikki o'lmayaptikanda, ha domla, ha o'shuning uchun birim ikki o'lmayapti. Ustozinga, ha o'zimizning shogirdlarimiz bor, o'zlari usta mana qular. 6 oy ishlaydi deydi, usta duo bering deb turadi deydi. U hunar o'rgangani kelgani yo'q. Voy, eskilardan so'ranglar, 2 yil, 3 yil keyin so'ramasdi ota-ona shogirdga bergandan keyin. Hozir borib bir oydan kelib pul olib kelmaysanmi deyoradi. To'g'rimi? Usta duo qiling deydi. Nima qiladi usta? Xolamayapti ishlashdi. Olib keldi deyapti bir kuzubchi birodarimiz. Siz pul topgani, bolangizni pul topishligi uchun olib keldingiz bu yerga, hunar o'rgatgani bo'lsa, hunar o'rgatgani deyapti deydi. Bo'pti, 6 oyda kelib turibdi deydi. Jinda shpakalovka surkashtirgan bo'ldi, jinda temir to'lashtirgan bo'ldi. Duo bering. Duo berdim deydi. Agar 6 oyda o'rgangan bo'lsa ham bu hunarda, o'rganib olgan bo'lsa ham baraka topmaydi endi. O'zi javob beradi. 2 yilmi, 3 yilmi? Javob bergan ham rozi bo'lsin sendan, shunda baraka topasan. Shuning uchun bitta ustadan ikkita shogird chiqdi 4 yilda, bittasi baraka topdi hayotida ishidan, ikkinchisi baraka topmadi. Sabab ustoz norozi. Alloh adil zot. Ey bandalar, sizlardan sodiqlik, mendan adolat. Ustozi xizmatida bo'lasiz. Bo'ldi endi ishingni qilaver, usta bo'lib qolding deyishni kutasiz va sizdan haqiqatan rozi bo'ladi. Ust boshiga do'ppingizni, qopoqingizni, choponkingizni bitta osh qilib elda oldida u ishmas u. Usta mana rozi bo'lsin. Kelishdingmi? Birodarlar, ey bandalar, sizlardan sodiqlik, mendan adolat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إحسان قلقانيزلر üçün رحمت سلر قيام رحمت حميلا Minaga inshaalloh uy boshladik. Duo qilib turasiz. Mana bugun birinchi qadamni boshladik. Alloh nasib qilgan bo'lsa, Yasmina mana ukalari bilan inshaalloh shu yil qishda uyida yashaydi. Alloh nasib qilsa uyida yashaydi. Bugun shuni harakat qilyapmiz. Alhamdulillah sahih insonlar befarq emas. Hurmatli bizni ko'rib turgan jamoat, hurmatli sahih insonlar. Shu qizimizni orzusi shopod dadasini shu uylarga olib borishligidir. Alhamdulillah. Duo qilasizlar, opa dadasi ham shu uylarni ko'rsin, shularga duosini bersin inshaalloh. Shu qizlar, shu insonlarni qo'lida qolgan. Mana xolasi, alhamdulillah, shu opa dadalari, shu inson qizlarni boshini silab, qo'llarini qo'ldan kelgan shularga yordam berib kelyapti. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Har birimiz gunohkormiz.
İnşallah üyeye az kaldı. Üyeler bana yakışık insanlar tarafından inşallah bütkü ederim. Yasmin abla bile yan üyeler getirersiniz nasıl kısa.